Sizni buyuk uchrashuvga olib borish uchun Osiyo Tuna tomonidan men tayinlandim. Qachon xohlasangiz yo'lga chiqishimiz mumkin. Ketdik. Marhamat. Edmondo Guardi. William Brons. Polat Alemdar. Po'lat Alemdarmi? Bu qanaqasi? To'g'ri eshitdikmi? U bu majlisda qatnasha olmaydi. Sandiq haqidagi protokolni bilasiz. Bu sandiqdan chiqqan har ism protokolga rioya qilgan muddatda himoya ostida bo'ladi. Boshqalari bilan teng huquqqa ega bo'ladi. Xush kelibsiz, Po'lat Alemdar.